assalomu alaykum assalomu alaykum sazon uz kanalining ashaddiy muxlislari bugung go'zal qo'ylarimiz qaranglar farg'ona viloyati marg'ilon shahar toshloq tumani deu tekstil yonidamiz mana bugun dilmurodjon akam qirg'izistondan olib tushgan go'zal qo'zlarni ko'ramiz o'p bu qo'zilar ichida tojikistondan kelgan qo'zlar bor ekan hisori edilbay arashan qo'ylarimiz ekan qo'ylarimizni kilovlarini eshitib işte? bilmayapmanbun